بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم ما بعد، أخيتكن كتاب مس شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله العقيدة الواسطية كتاب. عقيدة الواسطية ديجانا واسط نين عقيدة ديجانا واسط برجاي. من ما جاب كتاب تونا قد بنام لجا ابن تيمية. سبب واسط أهل ابن تيمية رحمه الله كقاضس bir murojaat qilgan, biz tomonda aqida buzilib ketyapti, jahmiylar chiqyapti, asmo sifatni ta'bir qiluvchilar chiqyapti, shuning uchun xossatan asmo sifatga urg'u bergan bir aqida yozib bering bizga deb vosit qozisi Ibn Taymiyaga maktub jo'natgan. Shunda Ibn Taymiya rahimahulloh bir o'tirishda buni yozib bergan, bir o'tirishda bir savolga javob bergan tarzda kitob yozib bergan. Ko'p Ibn Taymiyani kitoblari shunaqa, risalatu tadmiriya deydi masalan. Aksar Ibn Taymiya rahimahulloh kitoblari savollarga javob, savolga bergan javoblari kitobga aylanib ketgan. Mana bu aqidatul vositiya kitobi ham o'sha vosit ahliga yozilgan aqida degani. Endi bu faqat ularga xos emas bu. Hammaga aqidasi bu. Kitob asosan urg'u beradigan nuqtasi asmo sifat bobi tavhiddir. Asmo sifat Allohning ismlarida, ya'ni ahli sunna val jamoa e'tiqodi. Xususan masalan jahmiylar, ash'ariylar, matrudiylar e'tiqodiga hadiyalar bildiriladi. Asosan shu masalada so'z boradi. Ammo sharh esa endi buni Muhammad Xalil Harros degan misrlik shayx bu kishi. Madinada dars bergan o'sha misrlik shayx, o'sha kishini sharhlari. O'sha shayx tanlaganimiz sababi yengil. Ko'pincha unaqangariga Iroqga, nimalarga, nahvga kirmaydi. Faqat shu asosiy mavzuga urg'u beradi. Endi biz kitobni boshida o'qimay ketayotgan sharhimiz bu Bismillahir Rohmanir Rohimni sharhlagan. Biz buni tushuntirganmiz. Hamma kitobni boshida keladigan sharh Bismillahir Rohmanir Rohim tushunarlik nima degani. Keyin Ibn Taymiya rahimahullohni muqaddimalari bor. Alhamdulillahi allazi arsala rasulahu bil huda va dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli va kafa billahi shahida degan. Allohga hamd bilan boshlab o'z rasulini hidoyat, haq din bilan jo'natgan zot Allohga hamd deydi. Alloh taolo bu payg'ambarini butun dinlardan ustun qilishlik uchun jo'natdi. Allohning o'zi guvohligi kifoyadir. Xutba bilan boshladilar. Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika la iqroran bihi va tauhidan dedi. Allohga undan o'zga iloh, haq iloh yo'q deb guvohlik beramiz. Uning shirigi yo'q deb iqror bo'lib, tauhid bilan guvohlik beramiz. Va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu sallallohu alayhi va ala alihi va sahbihi va sallama tasliman mazida. أما بعد دي فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. ابن تيمية رحمه الله يتدل لك من أبو من كتاب أهل السنة والجماعة نجاة طبوش نصرة برلغان فرقة. اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة نجاة طبوش نصرة برلغان فرقة اعتقاد بو قيامتك قدر نصرة برلغان فرقة أهل السنة والجماعة بو اعتقاد بولاد. Ahli sunna val jamoani at-toifatul mansura deyish hadisdan olingan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "La tazalu toifatu min ummati zohirina alal haqq, la yadurruhum man khadalahum aw khalafahum" deganlar. Ummatimdan bir toifasi haq ustida zohir bo'lib bardavom bo'ladi qiyomatgacha. Ularni yordamsiz qo'yganlar yoki ularga muxolif chiqqanlar ularga zarar bera olmaydi deganlar o'sha ahli sunna val jamoa. O'sha al-firqatul najiya al-mansura deyiladi. Ahli sunnani e'tiqodi mana shu ekan. Ahli sunnaning e'tiqodi nima desa, va huval iymanu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusuli. Ahli sunnaning e'tiqodi Allohga iymon keltiradi, malaikalarga iymon keltiradi, kitoblarga iymon keltiradi, rasullarga iymon keltiradi, o'limdan keyin qayta tirilishga iymon keltiradi va qadarni yaxshilik va yomonligiga. Bu iymonni 6 nimasi rukuni deyiladi. Hamma biladi bu masalalarni, shuning uchun sharhiga kirishib o'tirmayapmiz. Har qanaqangi aqida ana shu 6 narsani sharhlash bilan o'tadi. Siz tauhid o'qing, asmo sifat aqidasini o'qing, rububiyat aqidasini o'qing, nimani o'qisangiz ham mana shu 6 narsani birini sharhlaydi. Masalan, aqidatu tahoviya ana shu tartibda joylangan. Aqidatu tahoviya kitobi bor-ku, Imom Tahoviyniki. Ana shu aqidatu tahoviyaga qarasangiz, masalan, Allohga iymon bobi, keyin malaikalar haqida, keyin kitoblar haqida, keyin rasullar haqida, o'limdan keyin qayta tirilish haqida,
keyin qadar masalalari haqida qiyomat, jahannam, do'zax shu bilan kitob yakunlanadi. Hamma aqida kitoblarining tartibi mana shu bilan boshlanadi. Alloh, payg'ambarlar, kitoblar, malaikalar, rasullar shu tartibda ketadi. Xuddiki masalan fiqh kitoblarini qarasangiz, hamma fiqh kitobi tahorat, namoz, roza, zakot, haj bo'lib ketadi-yu. Aqida kitoblari hammasi ana shu iymonning 6 asosini sharhlash bilan o'tadi. Bu mavzu endi boshqa aqida kitoblarida sharhlangan. Allohga, payg'ambarlarga, kitoblarga, rasullarga va hokazo ana shu iymonning 6 ustuniga iqror bo'lish bu iymon deyiladi. Endi mana shu Allohga iymon keltirish borasini biz hozir kitobimizdagi asmo sifat qismini sharhlaymiz. Va minal iymoni billah deb boshlayapti shuning uchun endi mana. Allohga iymon keltirishning juzlaridan biri. Ya'ni nima narsa Allohga iymon keltirish deb nomlanadi? Faqat Allohning borligiga iymon keltirish emas masalan. Al iymanu bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihil azizi. Aytayaptiki, Allohga iymon keltirish nima desa shuni ko'rinishlaridan biri Alloh o'zining aziz kitobida o'zini sifatlagan narsalar bilan iymon keltirish. Ya'ni Qur'onda Alloh o'zini nima bilan sifatlagan bo'lsa, shunga qo'rqmasdan iymon keltirish, shunga ishonish. Odamlar hozir Qur'onni va hadisni zohiriga iymon keltirishdan qo'rqadi yoki cho'chiydi. Masalan, Allohning qo'li desangiz, hamma bir seskanadi. Xo'p, endi hozir Allohning qo'li degan masalada odamlar o'rtasida gapirilavergandan keyin quloqlar o'rgandi, alhamdulillah. Qulog'lar o'rgandi, Allohning qo'li desa tushunishyapti. Hech kim albatta modaqa qo'l demaydi, lekin tushunadi. Lekin masalan, eshitmagan, biz eshitmagan sifatlar bor. Masalan, Allohning ko'zi bormi? Eshitganmisizlar? Ha, ko'zi bor, lekin ko'pchilik avom odamlar eshitmagan buni. Tajribi ayunina deydi masalan Qur'onda Alloh aytadi. O'z ko'zimizni o'ngimizda kima suzaridi degan. Innaka bi ayunina degan. Allohning ko'zi bor demak, to'g'rimi? Ana shunaqa. Demak, bu Qur'onda kelgan Alloh o'zini sifatlagan narsaga iymon keltirish, bu Allohga iymon keltirish deyiladi. Endi siz mana Allohga iymon keltirganda ko'rmagansiz, bilmagansiz, haqiqatini iymon keltirganmisiz? Xuddi shuningdek Alloh o'zini sifatlagan sifatlarga ham xuddi shunday ko'rmagansiz, bilmagansiz, haqiqatni bilmaysiz, iymon keltirishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa qilib degan gapga o'rin yo'q ya'ni. Yoki masalan Allohning nafsi bormi? Alloh nafsi bor. Ta'lamu ma fi nafsi va la a'lamu ma fi nafsik degan Iso alayhissalom aytadi mana. Men seni nafsingda nimalar borligini bilmayman deyapti. Iso alayhissalom kimga aytayapti buni? Allohga aytdi, Qur'onda bu. Va yuhazzirukumullohu nafsuhu deydi. Alloh o'z nafsidan sizlarni ogohlantiradi deydi. Demak, Alloh nafs sifati bormi? Alloh nafs sifati bor. Ana shu Qur'onda Alloh o'zini sifatlagan narsalarga biz iymon keltirishimiz kerak. Nega desa, chunki bu Allohga iymon keltirish turkumidan bo'ladi. Aqidani tavhidni bir qismi bu, ya'ni asmo sifat tavhidi deyiladi. Uchga bo'lganmiz-ku. Rububiyat, uluhiyat va uchinchisi nima tavhidni? Asmo sifat tavhidi, ya'ni. Shuning uchun mana qarang. Al iymanu billah huval iymanu bima wasafa bihi nafsuhu deb ketmayapti. Va minal iymani billah deyapti. Ikkita gap o'rtasida farq bor-da. Ya'ni iymon Allohga iymonni bir juzi xolos bu. Mutlaq Allohga iymon keltirish emas. Shundan bilasizki, hozirgi odamlar masalan aqida o'qiganmisan desangiz, ha, aqida o'qiganman deydi. Nima o'qigansan aqidadan desangiz, ha, aqida deb vositiy o'qiganman. Keyin yana Ibn Usayminning haligi kitobi bor. Aqida haqidagi kitoblari, asmo sifat haqidagi kitoblari va shunaqangi masalan Risalat Tadmiriya, shunaqangi asmo sifat haqidagi o'qigan aqida kitoblarida sanab beradi-da, aytadiki men aqida o'qiganman deydi. Lekin bu aqidani nimasi bu? Faqat bir juzi xolos bu, asmo sifat bobidagi. Shuning uchun ham vominal iymon deb boshlayapti. Allohga iymon keltirishni bir juzi bu. O'sha Alloh o'zini Qur'onda azizda, kitobi azizda nima bilan sifatlagan bo'lsa, ana shunga iymon keltiramiz. Va faqat Qur'onda kelganigami? Yo'q. Va bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallohu alayhi vasallam. Rasuli Muhammad alayhissalom nima deb Allohni sifatlaganimiz, shunga iymon keltiramiz. Bu gapni tasdiqi qayerda? Rasululloh o'zlari aytganlar. Ala inni utitul Qur'ana va mislahu ma'hu degan. Bilib qo'yinglarki, menga Qur'on berilgan bo'lsa, xuddi shuncha yana bir narsa berilgan. U nima? Sunnat. Shuning uchun sunnat Qur'ondek asmo sifatni isbot qila oladi. Masalan, bir Allohning ism sifatlari borki, Qur'onda kelmagan. Qayerda kelgan? Sunnatda kelgan. Masalan, barmoq. Qur'onda keldimi? Yo'q, Qur'onda kelmagan. Qayerda keldi bu? Sunnatda keldi. Innal quluba bayna isba'ayni min asobi'ir rahman deyildi. Qalblar Rahmonning barmoqlaridan nima? Ikki barmoq orasida deyildi. Yoki qadam, oyoq. Oyoq Qur'onda keldimi? Qur'onda soq keldi. Yawma yukshafu an saqin oyati. Boldir ochiladi. Boldir degan sifati keldi. Lekin oyoq kelmadi. Oyoq qayerda keldi? Hadisda keldi. Qaysi hadisda? Ya'ni Alloh taolo jahannamga oyog'ini bosadi deyildi. Jahannam keyin to'ldim, to'ldim deb ovoz chiqaradi degan.
Qisqasi shuning uchun aytayaptiki, faqat Qur'onda kelgan sifatlarga biz iymon keltiramiz emas, unda biz Qur'oniy bo'lib qolamiz. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Allohni nima deb sifatlagan bo'lsa, o'shalarga ham iymon keltiramiz. Iymon keltirishda ham endi hamma da'vo qilaveradi. Ha, Alloh aytgan bo'lsa aytamiz deydi, Rasul aytgan bo'lsa aytamiz. Lekin Allohni ism sifatlari borasida 4 ta bid'atchi toifa bor. Ahli sunna va jamoa ularning o'rtasida. 4 ta bid'atchi toifa bor Allohni xossatan ism sifat borasida. Ahli sunna va jamoa ularning o'rtasida. Birinchisi min g'ayri tahrif deyapti, biz buzmasdan iymon keltiramiz. Ko'p bir toifalar borki, iymon keltiradi, lekin buzib iymon keltiradi. Masalan, ash'ariylar. Allohning ismlariga iymon keltirmaydimi? Keltiradi. Sifatlariga iymon keltirmaydimi? Keltiradi. Lekin nima yo'ldan murod bu, bundan murod bu deb gapni aylantirib tashlaveradi. Nima deyiladi? Ta'vil qilish deydi-yu. Qo'lni masalan nima deydi? Qudrat deydi. Oyoqni masalan uni ham kuch deydi. Va yana aytadiki, Allohning ko'zi desa, Allohning birgaligi deydi, ma'iyat. Masalan, ko'z o'ngimizda va shunga o'xshagan masalalar, istimonni nima deydi? Ega bo'ldi deydi. Achka ko'tarildi desa ega bo'ldi deydi. Tushdi nima deydi? Rahmati tushdi deydi. Alloh qiyomatda keladi desa kelmaydi, farishtasi keladi deydi. Ular hozir oyat yolg'on bilsa, yo'q, oyat rost deydi. Ha, unda nima qilyapsizlar sizlar desa, biz ta'vil qilyapmiz deydi. O'sha ta'vil aslida tahrif deyiladi. Tahrif nima degani? Ma'noni buzish degani. Qayerdan oldik bu gapni? Ma'noni buzish deganligini ta'vil desa, chunki Qur'on sunnat o'shanga dalolat qilmagan ta'vil bu. Qur'on sunnat dalolat qilmagan darajaga burish gapdi. Bu nima deyiladi? Tahrif deyiladi. Shuning uchun ahli sunna val jamoa birinchi o'rinda Allohning ism sifatlariga iymon keltirganda min g'ayri tahrif iymon keltiradi. Min g'ayri tahrif degani buzmasdan iymon keltiriladi. Bu bilan kimni biz chiqarib tashladik? Ash'ari Maturidiy toifasidagi va ularni yo'lda yurgan ism sifatlarni buzuvchilar toifasi. Xo'p, endi ahli sunna val jamoadan emasmi Ash'ari Maturidiylar? Bu masalada biz aytdik-ku, Ash'ari Maturidiylarni Jahmiylar safiga qo'shgan ulamolar bor. Ash'ari Maturidiylarda nima? Jahmiylar safiga qo'shgan. Jahmiylar u murtadlar. Jahmiylar safiga qo'shganlar bor. Lekin bu ahli sunnadagi gap, men uni hammasini shunaqa deyapti demoqchi emasman ahli sunnada. Ahli sunna val jamoada xossatan ahli sunna val jamoani asmo sifat bobida Ash'ariylar Maturidiylar ahli sunnadan emas deyiladi. Xossatan nimada? Asmo va sifat borasida. Asmo va sifat tavhidida qanaqa qilib ahli sunna deysiz? Chunki o'zi biz tushunmoqchimiz kerak. Ahli sunna val jamoa nima degani? Hadisga va jamoatga ergashuvchilar. U jamoat kim? Sahobalar jamoati. Sahobalarda bu ta'vil bo'lmagan. Shuning uchun birinchi toifani biz bilib olishimiz kerak. Asmo sifat borasida tahrif qiluvchilar, ya'ni u nima dedik? Buzuvchilar. Ikkinchisi vala ta'til deyapti. Uni inkor qilmasdan iymon keltiramiz. Bular endi ochiqchasiga jahmiylik qiladiganlar. Ochiqchasiga jahmiylik qiladiganlar ular yo'q deydi masalan. Alloh unaqa narsani sifatlanmagan deydi. Bular ochiqchasiga uni inkor qiladi. Ta'til deyiladi buni. Bu tomon bir yo'la, endi bu tomonga qarang mana. Wa min g'ayri takyifin wala tamsil. Bu yana bir ikki toifa yana. Bir-biriga o'xshash. Kayfiyatni ham aytilmaydi va mislini ham aytilmaydi Alloh sifatlarini. Kayfiyatda aytish deganligi o'zicha bir Allohning sifatini o'ylab chiqaradi u. Kayfiyatda aytish. Masalan, Allohning quli desangiz aytadiki, shunaqangi katta bir quli borki, unaqasi bor qulida, bunaqasi bor degan gaplarni chiqaradi. Allohga kayfiyat beradi. Bu ahli sunna val jamoada mumkin emas. Alloh taologa biz kayfiyat bermaymiz. Ya'ni kayfiyatni chunki bilmaymiz. Kayfiyati yo'q desak to'g'ri bo'ladimi? Yo'q. Kayfiyati yo'q desak biz muattili bo'lib qolamiz. Chunki kayfiyati yo'q narsa qanaqa mumkin emas. Endi bu kayfiyat beruvchilarning muqobilida yana bir toifa borki, ularning yonida misol beradi ular. Misol beruvchilar tamsil degani, masalan, meni qo'limda qadaydi masalan, aytadi. Allohning quli qanaqa desangiz aytadiki, masalan, meni qo'limda qadaydi. Mana bu nima deyiladi? Tamsil berish. Tamsil, ya'ni misol berish deyiladi. Ikki gap o'rtasida nozik farq bor. Takyif, kayfiyat berish bilan misol berish o'rtasida farq nima? Misol berish degani voqelikda bor bir narsaga o'xshatish Alloh taoloni. Masalan, aytib chiqadi, tush ko'rdim, tushimda Allohni ko'rdim. Qanaqa ekan desangiz, aytadiki, katta bitta arsh ustida nurlik bir shunaqa zot o'tirgan ekan, odam o'tirgan ekan deydi. Katta bir odam ekan deydi. Mana bu nima beryapti? Misol beryapti Alloh taologa. Endi misol berish tushunarli. Kayfiyat berish qanaqa desangiz, ko'rdim shunaqangi bir narsaki, uning borligida misoli yo'q deydi. Lekin mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa kayfiyatlari bor deydi masalan. Bu nima berish deyiladi? Kayfiyat berish deyiladi. Birinchisi misol berish, tamsil, bunisi esa kayfiyat berish deyiladi. Ahli sunna val jamoa esa mana shu 4 narsadan saqlanadi asmo sifatda. Tahrif, ta'til, takyif, tamsil. Har biri bittadan bidatchi toifa bilan. Birinchisi muharrifalar, Ash'ari Maturidiylar, Mu'attilalar, Jahmiylar.
mukayyifalar, takyif yuruvchilar, Alloh taolo kayfiyat beruvchilar, mumassililar. Endi bu toifadagilar, mana bu buzuvchilar, ta'vilchilar Ibn Taymiyani mumassila deb ayblaydi. Ibn Taymiyani o'zini. Yoki ahli sunna va jamoadagi ana shunaqa Alloh sifatlariga iqror bo'lamiz deganlarni mumassilasizlar deydi. Biz ana masalalarga hozir kirishamiz ya'ni. Endi shuni sharhlaydi mana. Sharh qawluhu va minal iman billah deyapti mana. Allohga iymon keltirishlikni turkumidan biri. Hada shuru'un fit tafsil ba'da al-ijmal. Mujmallikdan keyin tafsilotga kirishyapti u. Ya'ni Allohga iymon keltirish deb mujmal o'tib ketgandi-ku, endi shuni tafsilotiga kirishyapti. Min bu yerda hozir tab'iz uchun deyiladi. Min huna lit tab'izi. Tab'iz nima degani? Ba'zi qismi xolos bu, ya'ni Allohga iymonni ba'zi qismi bu. Wal ma'na va min jumlati iymani ahli sunnati val jama'ati bil asli al-awwali الذي هو اعظم الاصول واساسها وهو الايمان بالله انهم يؤمنون بما وصف به نفسه وشنو aytayaptiki mana ahli sunnaning iymoni jumlasidanki birinchi aslga iymon keltirish birinchi asl bizda nima eng katta asl eng katta asos bu Allohga iymon asosi mana 6 ta asli bor dedik-ku iymonni Allohga iymon malaikalarga iymon payg'ambarlarga iymon shuni birinchisi qaysi dedik Allohga iymon ana shu Allohga iymon bo'lgan eng katta asosga ahli sunnaning iymoni qanaqa bo'ladi? Allohga iymon keltirganda yu'minuna bima wasafa bihi nafsuhu deyapti. O'zini Alloh sifatlagan narsalar bilan Allohga iymon keltirishadi. O'zini, o'zimiz sifatlagan narsalar bilan emas. Mana Ash'ariy, Maturidiy, Jahmiy, Mumassilak, Mukayyifalar nima deydi? O'zimiz sifatlaymiz deb harakat qilibdi ular Alloh taolani. Yo'q, biz Alloh o'zi sifatlagani bilan iymon keltiramiz. Qawluhu min g'ayri tahrif buni buzmasdan iymon keltiramiz deyapti. Mutaalliqi qayerga bo'ladi bu jumlani i'robda? Mutaalliqun bil iymon deyapti hali. Iymon keltiramiz buzmasdan deganida. Jar majrur min g'ayrin mutaalliqi iymonga bo'ladi. Qoblahu shu oldin o'tgan iymonga bog'lanadi. Ya'ni annahum yu'minuna bis sifatil ilohiyati ala hadzal wajhil xoli min kulli hadhihi al ma'anil batila isbatan bila tamsilin va tanzihan bila ta'tilin. Aytayaptiki ahli sunna iymon keltiradilar. Ilohiy sifatlarga shu ko'rinishda iymon keltiradilarki, yuqoridagi botil ma'nolardan xoli ko'rinishda iymon keltiradi. To'rtta botil ma'noni o'tdi-ku. Ular isbot qiladi, lekin misol keltirmaydi. Masalan, hozirgi kundagi o'sha salafiylik degan narsani narga tomon ash'ariylik maturidiylar. Bular Allohga misol keltiradi deb tuhmat qiladi. Yo'q, biz misol keltirmaymiz. Nima qilamiz? Isbot qilamiz, xolos. Misol keltirib emas, isbat bila tamsil deyapti. Va Allohni poklaymiz to'g'ri, Allohga bir maxluq o'xshashlikdan, lekin bu bilan inkor qilib poklamaymiz. Tanzihan bila ta'til deyapti. Ikki toifa borki, bu yerda ikkalasi ham o'zimizda aytgandek qosh qo'yamanda ko'z chiqarganda. Bir toifa borki, Allohni ismi sifatlarini isbot qilaman deb o'xshatib o'rgan Allohni bir narsaga. Shu darajada isbot qilaman deb nima qilib o'rgan? Bu tomonda g'uluv ketib o'xshatib o'rgan. A bir toifa borki, isbot qilmayman, o'xshatib qo'yaman deb inkor qilib olgan bular. Jahmiylarda aytdi-ku, nimaga jahmiylar shu darajada kofir bo'lib ketgan? Jahmiylarni boshlig'i o'sha aytganki, Alloh taoloning bir-bir sifatlarini inkor qilaverib, inkor qilaverib, hattoki keyin hech qanday sifat qolmagandan keyin o'zi unaqa sifatsiz iloh yo'q ekan, o'zi Alloh yo'q deb o'rgan. Shundaki kofir bo'lib ketgan. Chunki bir-bir inkor qilib chiqaversiz. Masalan, bitta odam turibdi mana. Boshing yo'q, qo'ling yo'q, oyog'ing yo'q, badaning yo'q. Soching yo'q, kallang yo'q, nima qoldi o'zi? Yo'qmi bu odam? Tamom, Allohda ham shunaqa, ko'zi yo'q, qo'li yo'q, oyog'i yo'q. Ana shunaqa inkor qilaverib, inkor qilaverib, oxiri o'zi yo'qda nima bo'ladi unda degan. Hamma narsa inkor qilib chiqdi. Ana shuning uchun ularni mu'attilalar deyiladi. Bu oxiri o'sha kufrga boradi. Aslida bu eshikni oldini olib Rasululloh bizga ogohlantirib qo'ygan. Yuqorida mana Buxoroda hadis o'qidik. Man yazalun nas yas'alun man xaloqa kaza, man xaloqa kaza, hatto yaqulun man xaloqalloh degan. Odamlar shu so'raveradi, so'raveradi. Uni nima kim yaratgan, buni kim yaratgan deb so'raverib, oxiri Alloh kim yaratgan deyveradi deganini. Ya'ni mana bunda ogohlantiryaptiki, Allohni sifatlariga biz kirishmasligimiz kerak, ya'ni. Xo'p. Va tahrif fil asli ma'khuzun min qawlihim. Tahrif nima degani aslida? Tahrif degani mana bu so'zdan olingan. Harraf tushay deyiladi. Anvajihi harfan bir narsani burdim o'zini yo'lidan degani. Anvajihi nima degani? O'zini yo'lidan bir narsani burish. Harraftu shay an wajhihi harfan shunda o'z yo'lidan burib qo'yish degani. Daraba bobidan bu. Ya'ni daraba bobidan degani daraban muzorisi qanaqa bo'ladi? Yadribu bo'ladimi?
xuddi shuningdek harofani muzorisini bo'larkan yahrifu bo'ladi. Shuni tushuntiryapti-da, zarba bobidan deganda. Buni sarfiy ma'nosini tushuntiryapti, ya'ni. Iza amaltahu va g'ayyartahu. Agar bir narsani bursangiz, bir tomonga qarab o'zgartirsangiz, ana shuni nima deylar ekan? Tahrif deylar ekan. Iza amaltahu va g'ayyartahu. Bir narsani amala nima degani? Qiyshaytirish. Va g'ayyara o'zgartirish. Va tajdidu lil mubalagha degani endi asli harfa yahrifu ham o'sha ma'noni berar ekan, to'g'rimi? Nimaga harrafa yuharrifu deyapmiz? Tahrif deyapmiz-ku. Bu mubolag'a uchun. Ya'ni haligi ma'noni yanada kuchaytirish uchun. Ya'ni buzib yuborish deganida, masalan, buzish bo'lsa, buzib yuborish. Ya'ni masalan, eshik ochdi desa fataha. Fataha nima degani? Ochib tashlash eshiklarni hammasini degan. Harafa ham asli buzu degan ma'noni beradi, lekin biz nimaga tahrif ishlatyapmiz? O'ta yomon buzib tashlash degan ma'noni mubolag'a tarzida ishlatish uchun, ya'ni tashdid lil mubolag'a deganda nimani tashdid nazarda tutyapti? Harrafa deganda taf'il bobiga tashlanishligini nazarda tutyapti, ya'ni. Bu endi ana xos bir arab tilini biladigan odamlargada bu. Lekin nimani tushuntiryapti? Kalimani sharhlayapti xolos, ya'ni. O'z aslida kitob o'qiganda shuni e'tiborga olishimiz kerak. Iloji boricha mana shunaqa nuqtalarga e'tibor bermaslik kerak. Odam chunki miyadosh bermaydi hamma narsani birdan olib ketishga. Nimaga odamlar kitobdan ko'p foyda ola olmaydi? Chunki kitob o'qiganda asosiy urg'uni mana shunaqa narsaga berib oladi. Keyin haqiqiy ma'nodan g'ofil qolib ketadi. Biz o'qiyotgan haqiqiy ma'noga asosiy himmatni berishimiz kerak. Bular shunchaki o'tib ketilinadi. Asosiy ma'no nima hozir? Yuqorida o'tgan gaplar. Shuning uchun aslida biz yuqorida mana olmish bitta tashab ketdik. Nimaga? Ana shunaqa gaplar hammasi, ya'ni bu sarf, nahvga tegishlik masalalar, ya'ni. Va tahriful kalam, demak, kalomni buzish nima degani? Allohning kalomini buzish degani. Mana Alloh taolo Qur'onda ham keltirgan u yahudlar haqida. Yuharrifunal kalima min ba'di mawadi'ih degan. Ya'ni ba'zi o'rinlarda am ba'di mawadi'ih yoki o'sha ba'zi o'rinlardan buzardi degan. Masalan, buni bir misolini aytdi-yu Qur'onda Alloh taolo. Udkhulul baba sujjada desa yahudlarga Alloh. Baytul Maqdisga sajda qilib kiringlar desa o'tirib kirishdi. Qulu hitto desa yani, hitto nima degani? Kechir bizni gunohlarimizni. Deylar desa, hittoni buzib hinto deb kirishdi. Bog'lay deb kirishdi. Bog'lay deb kirishdi. Ya'ni bular nima deyilyapti ana shu yuharrifunal kalim degan. Kalimani buzish degan. Demak, Allohning kalomini inkor qilishgina bu kufr emas, balki buzish ham yomon narsa bu, ya'ni. Tahrif deyapti. Imalatuhu anil ma'nal mutabadir minhu ila ma'nan akhar la yadullu alayhi lafz illa bi ihtimalin marjuhin fala budda fihi min qarinatin tubayyinu annahu al-murad. Tahrif degan demak kalomni undan zohir bo'lib turgan ma'nodan burish. Al-ma'nal mutabadir degani kalomdan zohir bo'lib turgan ma'no. Masalan, misol bilan tushuntiramiz buni, qarang. Qul desa nima tushunasiz birdaniga? Qul tushunasizmi? Al-ma'nal mutabadir nima deyiladi? Ana shu zohir ma'no deyiladi. Birinchi tushuniladigan ma'no bir gapda aytsa. Masalan, shir desam hozir nima tushunasiz? Shir, haligi hayvon. Hayvon tushunasizmi? Agar sizga keyin bu sherdan maqsadim bu shijoatli odam desam keyin ha deysiz. Bu ikkinchi darajali ma'no. To'g'rimi? Asli nimaga ishlaydi? Haqiqiy sherga ishlaydi. Shuning uchun ham tahrif nima degani? Bir kalomni ana shunaqa haqiqatini tashab yuborib, ikkinchi bir marjuh ma'nosiga burib yuborish shu tahrif deyiladi. Masalan, Allohning quli desa, zohirdan nima bo'lish kerak? Qul. Xo'p, qudrat ma'nosi bor to'g'ri arab tilida. Qul nima degan ma'nosi? Qudrat degan ma'nosi bor arab tilida. Buni inkor qilinmaydi. Qul qudrat degan ma'nosi bor, lekin u ikkinchi darajali ma'no bu. Ana shuni birinchi darajali ma'nosini tashab ikkinchi darajali ma'nosiga o'tib ketish bu tahrif deyiladi, deyapti. Imalatuhu anil ma'nal mutabadil minhu ila ma'nan akhar. Undan birinchi tushuntirilgan ma'nodan burilib boshqa ma'noga o'tib ketadi, unga lafz dalolat qilmaydi o'zi. Lafz unga dalolat qilmaydi. Dalolat qilsa ham illo marjuh ehtimol bilan dalolat qilib turadi. Marjuh ehtimol degani hali zaif ehtimol. Ehtimol kuchli emas. Masalan, yuqoridagi qul qudrat deganda arab tilida ehtimol bor. Masalan, qul qudratligiga dalil sizga bitta shubha keltiradi. Shubhani tanib qo'yishingiz uchun aytayapman men. Qiyomat alomatlari haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam gapirganlar, o'shanda aytadilarki, qiyomatdan oldin Iso alayhissalom tushganda, Dajjolni halok qilganda Alloh taolo Iso alayhissalomga vahiy qiladi. Inni akhrajtu ibadan li. Men shunaqangi bandalarni chiqardimki deydi. La yadani li ahadin bi qitalihim. Hech kim ular bilan urushishga qo'li yo'q bo'lgan odamlarni chiqardim men deydi. Hech kim kuch yetmaydi ular bilan urushishga. Kim chiqdi? Yajuj Majuj chiqqan bo'ladi unda. Hech kim ular bilan urushishga kuch yetmaydi deyapti. Shuning uchun bandalarni to'rga yig'ib qarang degan. Alloh taolo vahiy qiladi.
Endi qarang, o'sha yerda hozir Ya'juj Ma'jujni qudratini Alloh nima deyapti? Hadisda Rasululloh la yadan qul deb. Mana sizga katta shubha mana. Ana qo'lni nima deb nomlayapti? Qudrat degan ma'noga nimani ishlatyapti? Qo'lni ishlatyapti. Endi ana shunaqa shubhalardan keladi sizga. Ana shunaqa shubhalar shubha tug'diradi, lekin bu qul degan ma'no ikkinchi darajalik ma'no. İkinci derecelik ma'no ekanligiga dalil, çünkü hiç kimni ularga qo'li yo'q deganda haqiqatga qarasak, hammaning qo'li bormi ularga nisbatan? Hammaning qo'li bor, lekin qo'li yo'q deyapti. Buni hozir demak biz haqiqatga ko'ra ololmaymiz. Shuning uchun biz majbur bo'lamiz hozir bu yerdagi qo'lni nima deb ta'bir qilishga? Qudrat deb ta'bir qilishga majbur bo'lamiz. Ikkinchidan, xo'p, qo'lni qudrat deb ta'bir qilganimiz bilan Ya'juj Ma'jujda baribir haqiqiy qo'l ham bormi? Haqiqiy qo'l ham bor, haqiqiy qo'lga qo'shimcha ravishda qudrat uni nima ma'nosi bo'ladi? İkinci manası buladı. Allah Teala'nın ismi sıfatlarını kuttu şuna kıldılar bana. Hazır manası manası şunu tutuyor. Yaptı ki, lafızdan zahir çözünürtülgen mananı koyup, ikinci manaya burulup gitse, lafız önce dalalet kımagen bulsa, dalalet kımagen marcuh ihtimal ben dalalet kıptırgen bulsa, ana şu tahrif değiller. Fela budde min qarinatin tubayyunu annehul murad digene, nime maksatligini anılab beredigen bir qarina, yani koşumcu dahil buluş gerek üçün. Yani tabil kılış üçün nime buluş gerek? İkinci derecelik mananı alış için koşumcu dalil buluşuyor. Yukarıda mesela Ya'juj Ma'juj kıssasında biz ikinci derecelik mananı aldık nima uchun? Çünkü onda dalil keldi bana. Annehul murad degani nima nazarda tutilyapti? Annehu hu zamir ikinci ihtimolga qaytadi. Yani hali marjuh ihtimol dedi-yu. Marjuh ihtimolni ana shuni nazarda tutyapti deyish uchun dalil kerak deyapti yani. Bunga yana bitta misol mana Rasul sallallohu alayhi vasallam vafot etishlaridan oldin aytganlar. Asra ukunna lihaqon bi atvalukunna yadan degan. Ayollarga aytganlar. Sizlarni mendan keyin eng tez menga yo'liqadiganlaring, ya'ni eng erta vafot etadiganlaring, eng qo'li uzunlaring deganlar. Shunda onalarimiz hammasi devorga qo'lini qo'yib o'lchab chiqishgan. Kimning qo'lini uzun ekan, ertaroq o'lamiz deb. Rasulullohga yetamiz. Hammalari qo'llarini o'lchab chiqsalar, Zaynab onamiz qo'li eng kalta bo'lib chiqqan. Eng qo'li kaltasi kimniki? Zaynab onamiz. Lekin birinchi bo'lib Zaynab onamiz o'lgan. Shunda Oyisha onamiz aytadi, shunda bildikki, Rasululloh qo'l deganda haqiqiy qo'lni iroda qilmagan ekan. Nimani iroda qilgan ekan? Nafaqa, yaxshilik, qudrat ya'ni. Qudratni iroda qilgan. Eng ko'p ihson qiladigan, qo'li bilan kasb qilib, qudrati bilan mehnat qilib, infoq qiladigan onamiz kim edi? Zaynab onamiz edi. Birinchi bo'lib shunday Zaynab onamiz. Meni mana qarang mana, Oyisha onamiz demak, birinchi kalomni qanaqa tushungan? Qo'l degandan haqiqiy qo'lni tushungan. Qachon bu majoziy qo'lligini bilyapti? Uni voqelikka olib bo'lmay qolganda. Iloji yo'q endi. U qanaqa qilib turib o'ldi-ku mana hozir Zaynab onamiz. Qaysi o'ldi? Eng qo'li kaltasi o'ldi. Ana uni demak, hozir ana shu qorina deyiladi. Qorina tubayyinu annahul murod. Ana shu ikkinchi darajalik ma'no, qudrat ma'nosi iroda qilinganligini bayon qilib bergan qorina deyiladi, deyapti. Xo'p, mana shu to'xtasak bo'laveradi gap, ya'ni chegaralashib ketaveradi hozir endi, masalan. Shunaqa mayda bo'lib qolamiz inshaalloh.